Abdurahim Bey ibn Shohruh Bey ming sulolasidan bo'lgan Qo'qon xoni. Abdurahim Bey davrida Qo'qonda qal'a qurilgan bo'lib, u hozirda eski qo'rg'on deb ataladi. Rus zobiti, etnograf va tadqiqotchi Vladimir Petrovich Nalivkinning ma'lumotiga ko'ra, 1732-yilgacha uning qarorgohi Tikon to'da qishlog'ida bo'lgan. Xuddi shu yili u Qo'qon shahriga birinchi bo'lib asos soladi. 1725-yil Buxoro xonligining zaiflashganidan foydalanib, 20 ming kishilik qo'shin bilan Xo'jandni, so'ngra O'ra tepani egallaydi. Abdurahim Bey keyin Shahrisabz ostonalariga qo'shin tortib boradi. U Shahrisabz hokimi Olimbek bilan sulh tuzib, qizi Oychuchut oyimni o'z nikohiga oladi. Shahrisabzlik kenegastlar bilan ittifoq tuzadi va ularning kuchidan foydalanib, 1732-yil Samarqandni egallaydi. Samarqandga Mulla Bahorni hokim etib tayinlaydi. Abdurahim Beyning ketma-ket g'alabasi uning ishtahasini yanada ochadi. Oradan 6 oy o'tib, Jizzaxni ishg'ol qiladi. Manbalarda keltirilishicha, Abdurahim Bey Xo'jandga yetib kelgach, qattiq betob bo'lib aqldan ozadi. 1733-yilda suiqasd uyushtirilishi natijasida u o'ldiriladi. Saroy amaldorlari o'rtasida sarosima boshlanadi. Bu ahvol butun xonlikka yoyiladi. Natijada Abdurahim Bey davrida Qo'qon xonligi tomonidan zabt etilgan hududlar qo'ldan chiqib ketadi. Abdurahim Beyning taxt vorisi Erdonabiy yagona o'g'il edi. U o'sha payt 13 yoshda bo'lgan. Ammo taxtga Abdurahim Beyning ukasi Abdukarim Bey o'tiradi. Xo'sh, Erdonabiy nomi bilan mashhur bo'lgan bu shaxs aslida kim edi? Qo'qon xonlari ichida hali shaxsiyati to'liq o'rganilmagan xonlardan biri bu Erdonaxon. O'zi asl ismi Abduqayyum xon deb atashgan. U amakisi davrida, amakisi Abdukarim Bey bo'lgan, Qo'qon xoni bo'lgan. Amakisi davrida u bir necha yillar, yaqin 5 yil davomida Andijon hokimi bo'lgan. Keyinchalik Abdukarim Bey vafot etgandan so'ng u taxtga chiqadi 1751-yilda. Qo'qon xonligi, Qo'qon xonlari ichida o'sha ming sulolasi vakillari orasida Erdonabiy shaxsiyati alohida o'rin egallaydi. Erdonabiy haqida Qo'qon xonligi tarixiga oid mavjud tarixiy asarlarda deyarli aksariyati ijobiy fikrlar beriladi. Xususan ana shu ma'lumotlardan ayon bo'ladiki, Erdonabiyni dastlabki birinchi hukmronligi yillarida xalqni foydasini o'ylaganligi, xalqni rozi qilishga intilganligi va shu bilan bir qatorda xalqqa anchayin yaxshi bo'lishi uchun soliqlarni kamaytirganligi, ayrim soliqlardan esa butunlay voz kechganlik haqidagi ma'lumotlar uchraydi. Er degani turkchada shijoatli, botir va yovqur, hech narsadan qo'rqmaydigan ma'nolarini anglatadi. Erdonabiyning shaxsiyat haqida gapiradigan bo'lsak, eri dono, ya'ni donolar ma'nosi ko'proq dono kishi, dono erkak kishi, jasur, botir degan ma'nolarni bildiradi. O'zbek xalqi davlatchilik tarixida shunday hukmdorlar bo'lganki, ularning taqdiri, siyosiy hayoti bir tomonda juda ko'p qiziqarli, juda ko'p qiziqarli tarzda namoyon bo'lgan. Mana shunday hukmdorlardan bittasi Qo'qon xoni Erdonabiy. Qo'qon xoni Erdonabiy hokimiyat tepasiga kelgan paytda shunaqa siyosiy vaziyat ediki, bir tomondan endi tashlabgan Qo'qon xonligi ichki nizolar kuchli edi. Ikkinchi tomondan esa jung'orlar hujumi, uchinchi tomondan esa Xitoy sharqdan xavf solib turgan bir vaziyatda Qo'qon xoniga Erdonabiy chiqadi. U taxtga kelmasdan oldin juda yosh bo'lgani uchun unga ko'plab o'zbek qabila boshlari ishonch bildirmaydi. Amaksi Abdulkarim Bey davrida undan ko'p mardlik va xushyorlik zohir bo'lgan. Bu o'lkaning turklari uni Eri dono deya boshladilarki, shu bilan mashhur Erdonabiy Qo'qon xonligi sahnida namoyon bo'ldi. U hayoti davomida ikki marta taxtga chiqqan. Birinchisi 1751-yilda bir marta taxtga chiqqanda, keyinchalik u siyosiy tortishuvlar, bahslar tufayli taxtdan voz kechganda, ikkinchi marta esa uni majbur bo'lgan u taxtga chiqishga, chunki uni atrofidagi turli xonlik amaldorlari va ulamolar uni taxtga chiqish olib kelishga harakat qilishgan. Bu 1752-yildan to 1763-yilgacha Erdonabiy Qo'qon xoni bo'lgan.
Qo'qon taxtida o'tirgan. 18-19 asrning birinchi yarmida o'sha paytda Farg'ona vodiysi ko'plab jung'or xonliklari hujumlar qilar edi. Mana shularni bartaraf etish uchun Erdo'g'on bey birinchi qilgan ishi ichki siyosatni tinchlantirish va qabilalarni birlashtirish uchun amalga oshirib borgan. Bu uning eng katta harakatini siyosiy maydondagi harakatlardan biri edi. Masalan uchun bilasizki, Qo'qon, ya'ni xonligi Farg'ona vodiysida joylashgan. Farg'ona vodiysining darvozasi bo'lgan bu Xo'jand va O'rtatepa shaharlari hisoblangan. Farg'ona vodiylar savdo qilish uchun aynan mana shu mintaqadan o'tishgan, ya'ni vodiydan chiqadigan darvoza bo'lgan. Bu paytda bu hudud esa Buxoro xonligi, Buxoro amirligi tomonidan egallab olingan. Aynan mana shu siyosiy hokim savdo-sotiq rivojlantirish uchun ham bu Qo'ratepa va O'ratepa va Xo'jand shaharlari Erdo'g'on bey uchun juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Shuning uchun ham bu birinchi qilgan ishi tarixda katta ishi. Xo'jand va O'ratepaga yurish qilib, uni Qo'qon xonligiga qo'shib olishi bo'lgan. Lekin bu hayotida eng katta siyosiy xato ham bo'ladi. U hali yosh, Tulxul qabilalarining boshlarining ig'vollariga uchib, Xo'jand va O'ratepaga yurish qilib, ayniqsa O'ratepada joylashgan 100 qabilasiga nisbatan olib borgan siyosatni deymizmi yo tazyiqimi? Bu eng katta siyosiy xatosi bo'ldi. Xuddi shunday paytda bilamizki, 18 asrda jung'orlar juda katta egallagandi, Farg'onani ham ma'lum vaqt hujum qilib, Farg'onani sobiq hokimlar, hukmdorlarni, xonlardan bittasi Abdurahim beyning boshqa bir o'g'li Bobobek bo'lardi. O'shani jung'orlar o'zlarini olib ketgan va o'zlari tarbiyalatgan edi. Aynan o'sha Bobobekni taxtga chiqish, olib chiqishni boshlaydi. Ya'ni Erdo'g'on beyning bu yo'lga qo'ygan xatosi tufayli. Abdul Karim bey vafotidan so'ng u hokimiyat tepasiga keladi. Amakisi davridagi amaldorlarni o'z mansablarida qoldiradi. Viloyat hokimlariga ham tegmaydi. 1752 yil. Erdo'g'on beyning taxti o'tirishi uzoq davom etmaydi. Qaynardagi jung'arlar orasida yashovchi Bobobek taxtga da'vo bilan chiqib, Qo'qon xonligini taxtini egallaydi. U 10 oy davomida Qo'qonda hukmronlik qiladi. Bobobek uzoq vaqt jung'arlar orasida yashaganligi uchun ham u o'zbek qabilalarini boshqaruvi, o'zbek mentaliteti, o'zbek madaniyatiga sal uzoqlashib, jung'arlar tarafi bo'lib qoladi. To'g'ri, o paytda jung'arlar hokimiyatni boshqarishga aralashmagan, lekin Bobobek ularni tarbiyasini olgan. Jung'arlar majusiy bo'lgan, islom din an'analarini uncha tushunishmagan. Bobobek ham mana shunday vaziyatda muhtaka katta bo'lgani uchun ham u hokimiyatni bor yo'g'i 10 oygina boshqara olgan. Oqibatda Bobobekni o'zi ham taxtdan ag'darib tashlaydi. Hokimiyatni ikkinchi martaba qo'lga egallagan Erdo'g'on bey endigi galgisida salgina uzoqni ko'rib, aql bilan ish qiladigan bo'ldi. 1753 yil amaldorlar kengashi qaroriga ko'ra Qo'qon qo'shinlari O'ratepani egallash uchun jo'natiladi. Safar chog'ida Besharifda Bobobek o'ldiriladi va taxtga yana Erdo'g'on bey o'tkaziladi. Eng birinchi o'rinda u hali Buxoro emas, balkim Sharq tomonidan juda katta xavf, ya'ni Xitoy xavfi turar edi. Mana shunga qarshi kurashish uchun o'z hokimiyatini mustahkamlashga kirishdi. Katta yer egalari yoki qabila boshlari bilan kelishish siyosatini yuritdi. Ya'ni oldingi birinchi yilda hukmron qilgandagi xatoliklarni qaytarmaslikka o'ziga kerakli xulosa chiqardi. Qabila boshlarini kelishib, ularga yer mulk nom etdi, suyrug'ol berdi, imtiyozlar berdi. Xullas ichki vaziyatda nisbatan osoyishtalikni yarata oldi Erdo'g'on bey. Erdo'g'on bey Qo'qon xonligini ichki tomondan mustahkamlashga ko'p uringan siyosatchi hisoblanadi. Shuningdek, u Farg'ona vodiysining o'ziga xos darvozasi hisoblanmish Xo'jandni xonlik ixtiyoriga kiritishga obdon harakat qilgani, ammo buxorolik kuchlar bunga yo'l qo'ymaganliklari ma'lum. Bu inson 43 yil yashagan. Juda ko'plab ishlar amalga oshirgan. Ayniqsa Qo'qon xonligi hali buni davrida kichkinagina davlatcha edi va buni davriga kelib, aynan Erdo'g'on bey davrida kelib bir necha hududlar bosib olingan. Jumladan O'sh, O'zgan, Toshkent vohasining ba'zi hududlari hamda o'sha Shimoliy Tojikiston hududlarini Qo'qon xonligi tarkibiga kiritgan. O'sha zamon tarixchisi ta'rifi bilan aytganda, Erdo'g'on bey zamonida xonlik qudrati ancha yuqori ko'tarilib,
vodiyda tinchlik va farovonlikka erishilgan. Erdonabiyning xonlikda hukmronlik davrida xonlikning qudrati ortadi. 1758-1759 yillarda esa Xitoy tomonidan zarb etilgan Sharqiy Turkistonni qaytarib olish uchun harbiy yurish qiladi. Bu davrda Qo'qon xonligi g'arbda Buxoro, sharqda Xitoy bilan tengma-teng kurash olib borishga to'g'ri kelardi. 1760 yil Qo'qon xoni Erdonabiy Xitoy imperatori Tianlun huzuriga Pekinga elchilar yuboradi. So'nggi o'rta asrlarga xos bo'lgan diplomatik aloqalar qayta o'rnatiladi. Bu aloqalarga ko'ra elchilar ayirboshlash amalga oshiriladi. O'zaro savdo-sotiq yo'lga qo'yiladi. Ba'zi ma'lumotlar bor, masalan, manbalarda keladiki, u juda kuchli diplomat bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar bor. Ba'zi rivoyat tarzida beradi. Masalan, Xitoyda poytaxti Beijingga, ya'ni Peking deydi hozirgi paytda, elchi saralab olish, saralab jo'natish masalasida shunday ma'lumotlar keladi. Erdonabiy mamlakat hududiga elchi yuboradida eng bo'yi baland insonni topib keldi. Ya'ni daroz insonni topib keldi. Va o'sha daroz insonni topib keladi, 2 metrdan yuqori bo'lgan insonni olib keladida va uni elchi qilib Xitoyga yuboradi. Biz bilamizki, Xitoyda ko'proq aholisi bo'yi unchalik baland bo'lmagan aholi hisoblanadi. U elchi sifatida borgan Qo'qon elchisi, daroz Qo'qon elchisi Pekin bozorlarida hammani hayratga soladi. Uni belidan keladigan odamlar unga ko'proq savol tutishga harakat qiladi, sovg'a berishga harakat qiladi, u bilan suhbatlashishga harakat qiladi. Hatto imperatorning huzuriga kirganda ham unga imperator qarab turib, "Sen bo'yin bichi baland, senga qaragan sari odamning bo'yni og'rib qolyapti" degan fikrda aytadi. U aytadiki, "Yo'q, men oilada 7 ta farzandmiz. Men shularning ichida eng kenjasiman. Mandan boshqa yana 6 ta aka-ukam bo'yi baland. Men faqatgina ulardan o'sha ular orasidan elchi bo'lib keldi" degan fikrda aytadi. Bu qaysi ma'noda Erdananı diplomat sifatida va Erdananı qaynog'i aqlli fikrlashi va qo'shni davlatlardagi vaziyatni, ahvolni, hatto har qanday etnografik ma'lumotlarni ham yaxshi bilishidan dalolat beradi. Qarashlaridan. Shuning uchun ham Erdanabiy davrida Qo'qon xonligi Xitoy bilan, Buxoro amirligi bilan, Qozoq juzlari bilan yoki Afg'oniston yoki Buxoro Xiva xonligi bilan ham yaxshi munosabatda bo'lgan. Bu davrga kelib Chin Manjur davlati Qalmoq Jung'or xonligining hududlarini katta qirg'inbarot janglar evaziga butunlay bosib oladi. Bir yil o'tmasdan Qoshg'ar, Yorqand, Qo'tand shaharlari Chin Manjur hukumatining tasarrufiga butunlay o'tadi. Chinlarning nihoyatda zo'raygan harbiy kuch-qudratdan cho'chigan Erdonabiy noqulay vaziyatdan vaqtincha qutulish maqsadida Chin homiyligini qabul qilishga majbur bo'ladi. Hozirgi kunda mana shu tarixchilari ko'pchiligi tarixchi olimlarni bergan ma'lumotda ko'pincha bir aniqlik yo'q yoki boshqa ma'lumotni go'yoki Xitoy Farg'ona vodiysini bosib olgan deb ma'lumot berishadi. Hattoki bu narsa juda ham bir fojialiki, hatto maktab darslaridan berilgan mana shu narsa. Go'yoki Qo'qon xonini Xitoy bosib olgan deydi Erdonabiy davrida. Hozir 8-chi O'zbekiston tarixi mana 2009 chiqqan darsni ochib ko'rsangiz, o'shanda berilgan ma'lumotlarda. Bu esa Erdonabiy manbalarda o'qisangiz, masalan, Tarixi Shohru Xuya asari, Muhitid ut-Tavorih asarlarida keltirishcha, Erdonabiy Xitoy qo'shinlari kelib kelgan paytda bosirga ularga qarshi turishgan. Ular bilan birga kurashgan. U chiqdi Qo'qon xonligi yoki Farg'ona vodiysini bosmagan. Lekin bu yerda tarixchilarimiz nimani xulosa qilyapti? Tarixchilarimiz mahalliy manbalarda emas, ko'proq rus tilida tarjima qilingan manbalarda, yoki Xitoy manbalaridan zamonaviy tilda tarjima qilingandan foydalanib, juda katta xatolarga yo'l qo'yadi. Xitoy tarixchilari shunday deb borki, qayerga yurish qilsa ham, bosib olmasa ham, o'zining tarixiy manbalarida o'sha hududni go'yoki bosib olgan, o'ziga qaram sifatida ta'rifni qiladi. Yoritadi. Qadimgi dunyo tarixida misol uchun Xan imperiyasi qadimgi Farg'ona yurish qilib bosib ololmagan bo'lsa ham, qadimgi Farg'ona davonini bosib olganmiz deb da'vo qilishadi hozirgi kungacha. Endi ko'pchilik tarixchi hozir ayniqsa mana
8 bizni tartib bergan, tarsdan shu Xitoy ma'murlari o'rganganmi yoki boshqami, go'yoki Farg'ona va Qo'qon xonligi Xitoy ta'sirida tushib qolgan Erdo'g'on aka dedi. Aslida esa Erdo'g'on akaning o'sha paytda tarixi shohruhi yoki muhit at-tavorih, ya'ni o'zimizdagi manbalarni ochib o'qisangiz, bu yerda boshqa narsa ko'rish namoyon bo'ladi. Ya'ni tarixiy manbalarni hozirgi kunda mana endi yangitdan boshlab o'rganyapmiz. Chunki Rossiya mafkurasi, o'sha sobiq ittifoq sho'rolar hukumat davrida yozilgan manbalar emas, mustaqil o'rganish orqali o'rganyapmizki, haqiqat yuzaga chiqyapti. Erdo'g'on aka o'sha paytda Xitoyga qarshi tursa, hattoki Buxoro, Xiva, hattoki Dronilar sulolasiga ham xatman chiqib ittifoq tuzgan, ya'ni musulmonlarni birlashtirib. Bu tariximizda hozirgi kunda sekin-sekin endi namoyon chiqib, namoyon bo'lgan. Bu esa tashqi siyosatda eng katta yutuqlardan biri edi. 1700 Qing imperiyasiga bir necha marotaba elchilar jo'natgan. 1700 Qing imperiyasini, ya'ni Xitoy qo'shinlarini g'arbga qarab siljishini oldini olish uchun ko'plab hukmdorlar bilan, qo'shni hukmdorlar bilan munosabat yuritishga harakat qilgan, ya'ni ittifoq tuzishga harakat qilgan. 1763 yilda u Afg'oniston hukmdori Ahmad Shoh Durroniyni huzuriga elchi jo'natadi. Ya'ni bu Ahmad Shoh Durroniyni Qing imperiyasi qo'shinining g'arbga siljishini oldini olish maqsadida ittifoq tuzishga taklifini bildiradi. Bundan tashqari Buxoro amiri Xiva xonligiga elchi jo'natadi va Qirg'iz, Qozoq xonlariga elchi jo'natadi va ular bilan birgalikda yaqin 200 ming askar to'playdi. Va bu holat Xitoyning Qing imperiyasi qo'shinlarining g'arbga siljishini oldini oladi. Erdo'g'on aka O'ratepa va Xo'jand hokimi Fozilbek hamda Qirg'iz sultonlari kengashib, Ahmad Shoh Durroniydan yordam so'rab Afg'onistonga nama yuborganlar. Ahmad Shoh O'rta Osiyo xonlari bilan tuzilgan ittifoqqa bosh bo'ladi. Garchi bu ittifoq natijasiz tugagan bo'lsa ham, Xitoyning jung'orlarga tegishli hududlarini Toshkent, Sayram, Suzoq va Turkistongacha kengaytirish niyatlari barbod bo'lgan. Xo'jand noibi Fozilbekning taklifiga binoan Afg'oniston hukmdori Ahmad Shohdan harbiy yordam so'rash rejalashtirildi. Xavf-xatarni to'g'ri baholagan Ahmad Shoh iltimosni ijobiy baholab, 5 tuman, ya'ni 50 mingdan iborat jangchi yuboradi. Bu juda katta kuch edi. Endi mudofaachilar ixtiyorida ham 140 mingdan ortiqroq jangchi bor edi. Chin davlatining Yunguyu qo'mondonligi ostidagi harbiy kuch Farg'ona viloyati bo'sag'asida urushga shay holda turar edi. Erdo'g'on aka askarlarni ruhlantirishni ham hadisini olgan hukmdorlardan bo'lgan. Tarixchilarning ma'lumot berishicha u ayni jang oldidan zarrin ust boshlarini yechib, odmi kiyinib olganda asilzodalarga ham buyruq bergan. U dushman vatan ostonasida turgan chog'da hech kim o'z rohat farog'atini o'ylamasligi, butun vujudi va xohishi g'alabaga qaratilishi, hech bir odam kayfi safo qilmasligi, har doim hushyor turishi haqida ta'kidlaydi. Mamlakat yagona mudofaa kuchiga aylanish haqida barcha choralarni qo'llaydi. Oddiy jangchidan tortib zobitlar, jamiki kishilar bir maqsad yo'lda birlashib, yengilmas to'lqinga aylanishadi. Bir vaqtlar Qo'qon xonligi, Qo'qon hududlari, Farg'ona vodiysi Astraxonlar hududiga tegishli bo'lgan. Lekin 18-asr boshlarida Astraxonlar o'zida siyosiy nizolar kuchayib ketgani, Farg'ona vodiysiga, Toshkent vohasiga tez-tez jung'or xonliklar, jung'orlar hujum qila boshlaydi. Shunday vaziyatda Astraxonlar Farg'ona vodiysini himoya qila olmay qoladi. Endi jung'orlarga qarshi turish uchun Farg'ona vodiysidagi yashayotgan o'zbek qabilalari o'zlar ichki birlashib Astraxonlardan xoli holda kurash olib, bu jung'orlarga qarshi kurash olib borgan. Chin davlatining harbiy qo'mondonligini sarkardasi Yunguyu o'zining katta qo'shini bilan Qo'qon xonligi hududiga bostirib kiradi. U biror bir jiddiy qarshilik ko'rsatishlarga ishonmas edi, chunki uning ixtiyoridagidek qo'shin hech bir xonlik ixtiyorida yo'q ekanligini bilardi. Keyingi paytlarda Qo'qon xonlarining e'tibordan chetda qolgan O'zgan o'zini mustaqil hisoblab, bosqinchilarga qarshi aloqada otlandi. 10 ming kishilik qo'shini bor bu kichkina o'lka baloday yopirilib kelayotgan dushmanni hujumiga birinchi bo'lib uchraydi. Har qancha mardonavor kurashga otlangan o'zganliklar bu shafqatsiz jangda mag'lub bo'ladi. Shahar hukmdori Abdumajidxon asir olinib, bir necha kundan keyin dushmanlar tomonidan qatl etiladi. Chin qo'shini ikki qismga bo'linib bosqinni davom ettiradi. Qo'qon tomon harakatlanayotgan qo'shin tog'li hududda pistirmaga duch keladi. Tog' tepasiga joylashib olgan Erdo'g'on aka qo'shin toshlarni qulatadi. Chin qo'shini qocha boshlaydi.
Pistirmadagi qo'shin qochib ketayotgan dushman qismiga hujum qiladi va uni mag'lubiyatga uchratadi. Mag'lubiyatdan qattiq g'azablangan qo'mondon Yungiyu qasos olish uchun asosiy kuchlarini oldinga tashlaydi. Ammo bu qo'shin ham qurshovga tushadi. Qamalni yorib o'tishga bo'lgan urinish 3 kun davom etadi. Chin qo'shini butunlay mag'lub bo'ladi. Butun hukmronligi jangu jadallar bilan o'tgan bo'lsa-da, Erdonabiy o'zining ikkinchi hukmronligi davrida mamlakat hududini kengaytirishni davom ettirib, yurt obodligi va farovonligini oshirish siyosatini ham olib olgan. Tashqi siyosatda ham juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan uning ishlari, jumladan Buxoro amiri o'sha paytdagi Buxoro amiri Rahimbey bilan muzokaralar olib borib, zominda sulh tuzgan. Bu sulh natijasida o'rtada ikkita davlat o'rtasida tinchlik sulhi sifatida amalga oshgan va ikkita davlat o'zaro do'stlik munosabatlarini amalga oshirgan. Shu hayoti davomida, hukmronlik qilgan davri davomida aholi tinch va xavfsiz bo'lganligi va aholining iqtisodiy hayoti anchagina ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Sababi misol uchun o'sha Xudoyor Xonzoni Xozodani asarlarida bu narsada ma'lumotlar keltiriladi. Shuningdek, Erdonabiy davlat boshqaruvida O'rta Osiyoda shakllangan an'analarni davom ettirib siyosat yuritadi. Jumladan, davlat boshqaruvida o'tgan asrlarda ham rioya qilib kelingan tartib-qoidalardan biri hukmron doira vakillari, donishmand va amaldorlar maslahatiga tayanib ish ko'radi. Va u hayoti davomida ko'proq manbalarda keladi. Ulamolar bilan maslahatlashib, har bir ishni ulamolarning maslahatisiz amalga oshirmagan. Yoki o'zi har bir qilayotgan ishiga shariy hukmlar asosida amalga oshirishga harakat qilgan. Erdonabiy o'rta Turon zaminida mavjud bo'lgan davlatni boshqarish an'analariga amal qiladi. Ya'niki davlatni boshqarishda u dono oqil amaldorlarning maslahatiga qarab, maslahati bilan birgalikda davlatni boshqarganlik haqidagi ma'lumotlar uchraydi. Shu bilan bir qatorda Qo'qon xonligi bo'yicha o'sha tarixiy asarlarni yozgan muarrixlarni yana bir ma'lumotlari bo'yicha, xususan Mahmud Hakim Yayfoniyning ma'lumoti bo'yicha aytishimiz mumkinki, Erdonabiy o'zini oqilligi bilan Erdonabiy xalqni mehrini, muhabbatini qozongandi. Qolaversa, Fozilbek Otabek o'g'lining ma'lumotlari bo'yicha Erdonabiy vafot etgan paytda butun Qo'qon xalqi bundan qayg'uga tushganligi va o'sha dafn marosimida ko'plab Qo'qon xalqi ishtirok etganligi haqidagi ma'lumotlar uchraydi. 1759-yilda garchi xo'jalarni Qing imperiyasi qaytarib berish to'g'risidagi talabini amalga oshira olmaydi va Erdonabiy ruxsat bermaydi. Ya'ni u ba'zi manbalarda yozadiki, Erdona dindor edi. Ya'ni sufiylik libosida ko'p yuradi degan fikrlar yoziladi. Ya'ni u xo'jalarga hurmati baland edi. Ya'ni ulamolarga nisbatan hurmati baland edi. Shuning uchun ham u Xitoy, ya'ni Ning Qing imperiyasi imperatorini o'sha xo'jalarni yorqin holligini oxirgi vosani qaytarish to'g'risidagi talablarni rad etadi va ularni shu yerda ularga uy joy berib, bola chaqasi bilan yashashga ruxsat beradi. O'sha Yorqin xonligini oxirgi hukmdorlari bo'lgan o'sha Burxoniddin xo'ja, Xo'ja Jahon xo'jani bevosita xonlikka kirib kelishini kirib kelishiga muntazir bo'lgan, sababi u ko'plab elchilar jo'natgan xonlikka chaqirishga, lekin u 1759-yilda Badoshon hukmdori Sulton Shoh o'sha Yorqin xonlarini oxirgi hukmdorlari bo'lgan Burxoniddin xo'ja bilan Xo'ja Jahon xo'jani o'ldirib yuboradi. Lekin ularni Burxoniddin xo'jani o'g'li Sarimsoh xo'ja Qo'qon xonligiga kirib keladi. Tarixi Badoxshoniy asarida, ya'ni Sang Badoxshoniy asarida 9000 aholi Sharq Turkistondan ko'chib keladi deydi va ular orasida Sarimsoh xo'ja bor edi deydi. Va Sarimsoh xo'ja Qo'qon xonligiga kelgandan so'ng unga Erdona ehtirom ko'rsatadi va o'sha uy-joy bilan ta'minlaydi. Mulla olim Maxtum Hoji bu haqda shunday deydi. Hukumat ishlariga arbobi aql va donishlar ila maslahat va mashvarat qilishib, biror ishni bemaslahat qilmas ekan. Bu esa Erdonabiy davrida davlat ishlari maslahat organi orqali amalga oshirilganligini bildiradi. Xitoyning Qin imperiyasi Sharq Turkistonni bosib olgandan so'ng o'sha yerda mavjud bo'lgan Yorqin xonligini vorislar, ya'ni Maxtum Azam Kosoniyning avlodlari bo'lgan o'sha xo'jalarni Qo'qon xonligi hududiga olib kelib joylashtiradi. Undan tashqari Sharq Turkistondan qochib o'tgan 70 mingdan oshiq o'sha aholini
Qo'qon xonligi hududiga joylashtirgan. Bu ham bu Erdo'g'onning insonparvarlik o'sha ishlardan biri hisoblanadi. Aynan insonlarni o'sha hay hurmatini joyiga qo'yish, undan tashqari ulamolar bilan munosabatda qanaqa bo'lgan, davlat arboblari bilan munosabatda qanday bo'lgan. Tarixiy manbalarda bu haqda ma'lumotlar keltirilgan va albatta uni yuksak iste'dodi va yuksak diplomatiyasi, ya'ni o'sha diplomat sifatida ham juda mashhur bo'lganini ko'rishim mumkin. 1759-yilda Qo'qon xonligiga Sing imperiyasining elchisi Dakitana keladi. Va u o'z hisobotlarida shaxsan Erdo'g'onning o'zi bilan o'tirib, bir dasturxonda choy ichganligi va Erdo'g'onning ishlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. O'sha Xitoy zobiti Dakitananing hisobotlarida shunday deyiladiki, Erdo'g'on xuddi usti yumaloq uyda yashaydi va dasturxon oldimga dasturxon qo'ydida hamda o'sha choy damlab uzatuvchi mulozimlar bilan birgalikda suhbatlashib, men bilan suhbat o'tkazdi deydi. Va u Andijon, Namangan, Marg'ilon hokimlari bilan tashqari Qirg'iz biylarini ham qabul qildi deydi va ular bilan munosabatda samimiy munosabat amalga oshirildi deydi. Erdo'g'on biydan 5ta qiz farzand qoladi. O'g'li bo'lmagan. Bu hukmdor davrida yurt oldingiga qaraganda obodroq bo'lgan, dedi tarixchilar. Aholining ahvoli yaxshilanib, ancha tinch yashagan. Erdo'g'on biy 1761-yilda Madrasai Oltin Beshin xonni qurdirgan. U 1762-yilda vafot etadi. Erdo'g'on biy shaxsiyati Qo'qon xonligi tarixiga oid bo'lgan asarlarda ijobiy baholansa-da, lekin Rossiyada chop etilgan muallifi noma'lum bo'lgan bir asarda Erdo'g'on biyni salbiy tomondan yoritganlik haqidagi ma'lumotlar ham uchraydi. Bu albatta o'sha davr uchun xos bo'lgan xususiyat, chunki Erdo'g'on biy ham o'zidan oldingi o'tgan hukmdorlar kabi mamlakat sarhadlarini kengaytirishga harakat qilgan. Shu bilan bir qatorda yana bitta buni ijobiy tomoni bosib olgan yerlarda ham obodonchilik ishlarini amalga oshirgandi. Nafaqat Qo'qon xonligidagi o'zi egalik qilayotgan hududlar, shu bilan bir qatorda yangi bosib olingan sarhadlarni ham obod qilishga bel bog'laganligini ko'rishimiz mumkin. Aholining ijtimoiy ahvoli ham yaxshi bo'lgan. Iqtisodiy jihatdan, siyosiy jihatdan bir necha hududlar bosib olingan. Va bu ko'ramizki, Erdo'g'on biy shaxsiyati juda tarixda o'z o'rniga ega bo'lgan shaxsiyat hisoblanadi. U 43 yoshda vafot etgan, undan o'g'il farzand qolmagan. 5ta qiz farzandi bor edi va o'sha umri davomida faqat mamlakat uchun, davlat xalqni ravnaqi uchun, mamlakat iqtisodiyoti uchun va xavfsizligi uchun harakat qilgan inson deb biladi.